o'lsam yaratgandan yolvorib so'rang. Mening ham joyimni jannatda qilsin. Tobutga qo'ysangiz mehrla o'rang. Ko'rganlar mehrsiz o'tganim bilsin. O'lsam ortimdan siz yig'lab qolmang. Chunki qalbingizda yashab qolaman. Sog'insangiz meni siz izlab tolmang. G'arib ko'nglingizga mehr solaman. Gar o'lsam men uchun sizlar kuyunmang. Chunki umrim bo'yi ko'z yoshim ichdim. Mendan so'ng dushmanim sizlar suyunmang. Armonim ko'p uchun yashashdan kechdim. O'lsam ko'zlarimni siz yumib qo'ymang. Tobutim boshida turing men ko'ray. Aytmay ketganimni gunohga yo'ymang. Bu ochiq ko'zlarim mehriga o'ray. Yaxshi insonlarim kelishsa yo'qlab, ularga nomimdan rahmatlar ayting. Men uchun boring siz ko'ngillar to'qlab, meni unutganlar yonimga qayting. Yo Alloh, gunohim o'zing kechirgin. Bilib bilmay qilgan xatoyim bo'lsa, jannat suvlaridan menga ichirgin. Bu g'am bosgan qalbim nurlarga to'lsa, umrim bo'yi cho'kdim ko'zim yoshiga. Yuragim yig'laydi ko'p uchun armon. Yo'qlab keling bir bor qabrim boshiga. Bilingki, men sizni kutaman hamon.